Men suygan ko'ngilga hech ozor bermang. To'g'risi bu satrni qaysi gazetdan o'qiganim esimda yo'q. Yoki keyingi paytlarda tinim bermayotgan tushlarning hosilasimikan? Bilmadim. Bilganim uning borligi, ahorliligi, o'zi suyib, o'zi ozor bergan oshiq ko'nglini ayashi. Qolgani o'quvchining ishi. Assalomu alaykum. Bu satrlar shoir Faxriyorning Izlam kitobidan. Ijodiy uchrashuvimizning bugungi mehmoni o'zining betakror tashbihlari, yangicha uslubi bilan alohida o'rin tutgan va butun ijodi davomida o'zini izlab kelayotgan shoir Faxriyor. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Izlash bu bizni nazarimizda shoirni o'zini izlashi tushundik. Aynan izlam degan tushunchaning, izlash tushunchasining sizni she'rlaringizda she'rdan she'rga ko'chib kelishi, kitobdan kitobga ko'chib kelishi va butun bir kitobning nomiga ko'chishi. Bu biz o'ylaganchalik shoirni o'zini izlashimi yoki boshqa bir mohiyat bormi? Endi bunga har xilcha talqin berishi mumkin. Ba'zan men o'zim o'ylamagan talqinlarga ham tanqidchilar, adabiyotshunoslar bir fikr bildirganda, talqin berganda nega shunaqa degansiz deb go'yoki muallifni aybdor qilmoqchiday bo'ladi. Balki bir jihatdan bu ham to'g'ridir. Sababiki hozirgi sharoitda, hozirgi kunda men tekstni, matnni o'quvchi masalan 10 ta o'quvchi bo'lsa 10 xil qabul qilishni ham e'tiborga olishi kerak shekilli. Endi bevosita izlam masalasiga kelsak, men izlanish masalasiga kelsak, bu endi bir umr to'xtamaydigan jarayon. Endi sababiki ijod qilaman degan odam, birovning oldiga chiqib bir gapni gapirmoqchi bo'lgan odam albatta izlanish kerak, kitob tutish kerak. Men kerak bo'lsa aytmoqchi bo'lgan fikriga, ifodasiga yangicha shakllar qidirishi kerak bo'ladi. Yangi ifoda usullarini qidirish kerak bo'ladi. Izlash faqat shakl bilan bog'liq emas yoki bo'lmasa bir qanaqadir so'zni bir boshqacha aytish istagi bilan bog'liq emas, xohishi yoki shunga urinish bilan bog'liq emas. Umuman o'sha bagi Tolstoyning Iqrornomasini o'qiydigan bo'lsak, hayotning mohiyatini izlash haqida yozgan fikrlari, qarashlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, hayotni o'zi izlanishdan iborat. Bitta she'rni 10 kishi o'qisa, 10 xil tushunadi deb aytdingiz. Hozir kimnidir she'rini o'qiganimizda kayfiyat kuchliroq bo'ladi, kimnidir she'rini o'qiganimizda ilm kuchli bo'ladi, kimnidir she'rini o'qiganimizda falsafa kuchliroq bo'ladi. O'zi umuman she'rda falsafa muhimmi, ilmmi yoki kayfiyatmi? Kimnidir she'rlarini o'qiganingizda hayajonlanib ketasiz. Bu endi har kimga har xil. Masalan, o'quvchi bu ma'lum bir toifa o'quvchi borki, o'sha Rauf Parfin she'rlaridan zavq oladi. Ma'lum bir o'quvchilar borki, biz uni tan olishimiz kerak. Ba'zi o'sha ayrim tanqidchilar yotsirab qarayotganiga qaramasdan, ayrim shoir do'stlarimiz qanaqadir bir o'zini salbiy fikrlarini bildirayotganiga qaramasdan, endi garchi ularning salbiy fikri bo'lsa ham, u fikrni hurmat qilish kerak. Menga ko'proq o'zimni fikrimni o'zim istagan holda, o'zim xohlagan tarzda, xohlagan shaklda aytish muhimroq menga. Men yozayotgan vaqtimda, masalan, garchi o'zim boyagi fikrimga qarama-qarshi tuyulayotgan bo'lsa ham, aytgan gapimga, masalan, umuman o'quvchini ko'z oldimga keltirmayman. Balki bu kamchilikdir, bilmadim. Sababiki uni tayyorgarligini boshqasini hisobga olish kerakdir. Lekin agar birovga ergashsangiz, bu men o'sha ijodkorni qanaqadir mana taqliddan chiqib keta olmagani bo'ladi. Men bunga qarshiman. Shuning uchun har kim o'zining fikrini har o'zi xohlagan tarzda yozishga harakat qilish kerak va o'ylaymanki, o'quvchi buni o'zicha qabul qiladi. Mana Asqat Muxtordan keyingi paydo bo'lgan, hozirgi endi bagi ko'pchilik haligacha modernizm deyapti, men buni tushunmayman. Haligacha qanaqadir bir modernizm 19-asrning oxirida paydo bo'lgan bir yo'nalish edi. Hali bizda modernizm yangi emasmi? Yo'q, o'sha yo'nalish paydo bo'lganda biz endi 21-asrning 2-10 yilligini ham tugatyapmiz. Haligacha bizda modernizm bormi, yo'qmi, kerakmi, yo'qmi deb bahs qo'yamiz. Bu aslida uyat narsa. Shuning uchun sizning savolingizga javob o'quvchi o'zi tanlasin. Mana bu hatto keyingi vaqtlarda
mana shu o'quvchilar orasida mana hozirgi yangicha yo'nalishda yozilayotgan. Balki materializmdir u, balki endi bu albatta adabiy tanqidchilarni, adabiyotlarning ishi, uni boyagi nima deydi? Bir qanaqadir umumiy qoidalarni topish, qanaqadir bir ramkaga solish. Ijodkorlarning orasida har xil yo'nalish vakillari paydo bo'lgandan keyin ularni she'rlariga ham qiziqishlar bor. Masalan, Abduvali Qutbiddinning o'zining muxlislari bor. Bahrom Ro'zi Muhammadning o'zining muxlislari bor. Masalan, men Halima Ahmadni hech bir boyagi hozirgi o'zini modernistman deb yurganlardan kam qo'ymagan bo'lardim. Garchi shu boyagi barmoqdan chiqib ketmagan bo'lsa ham, asosan barmoqda yozgan bo'lsa ham, keyingi she'rlarda ko'ryapman, shu boyagi Verli bilan boshqa ham ko'rinyapti. Aytish mumkinki, she'rni isloh qilish nuqtai nazaridan juda ko'p ishlar qildi, she'rlar yozdi. Shu uchun ba'zan falsafa kuchayib ketadi, ba'zan tuyg'u kuchayib ketadi. Qaysi biri hozirgi kunda eng bir qanaqadir optimal shakl yo bo'lmasa variant deydigan bo'lsak, men bunaqa bir keskin pozitsiyada turib uni tabaqalashtirmagan bo'lardim, toifalarga bo'lmagan bo'lardim. Sababiki har kimni qiziqishi boshqa, har kimni o'sha o'zini qaysidir ma'noda bir muxlisligi boshqa. Ba'zi o'rinlarda shu an'anaviy yo'ldagi ularni qabul qilish mumkin. Ba'zan ko'proq shu mana bu yangicha yo'nalishdagi shoirlarni kimdir qabul qilish mumkin. Bularning shaxsiy ishi. Shuning uchun mening nazarimda bu o'sha men aytgan boyagi komponentlarning proporsiyasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar yangi rang-barang she'rlar bo'laverish kerak, o'quvchisini o'zi topib oladi. Yoki bo'lmasa o'quvchi shu qiziqib uni topib o'qiydi. Modernizm haqida gapiraylik. Agar modernizmda yangilik deb oladigan bo'lsak, e'tirof etishadi, modernizm yangilik deb. Lekin yangilik o'sha har qaysi davrda yangilik bo'lgan. Mumtoz adabiyotimizda g'azallarning paydo bo'lishida ham yangilik, urboylarda o'sha qachondir paydo bo'lgan, o'sha paytda yangilik bo'lgan. Undan keyin barmoq vazni kirib kelganda ham o'sha yangilik kirib kelgan. Bugun modern she'r deb e'tirof etilayotganlar ham bu yangilik deb olaylik. Bular ham endi tabiiy jarayonga aylanadimi? Hozirgi o'sha modernistik she'r deb olayotganlarim tabiiy jarayonga aylanadimi? Xuddi barmoq vazni yoki mumtoz adabiyotimiz singari? Men endi bunaqa qilmagan bo'lardim, endi savolni tushundim. Faqat bu yangilik bo'ladi yoki birinchidan shu modernizm degan aniga ta'rifga beraveraylik, aniqlashtirib olaylik. Bu shu 19-asrning oxirida, 20-yillarning boshida paydo bo'lgan va gurkirab rivojlangan qanaqadir bir turli adabiy oqimlarni qaysidir ma'noda umumlashtiruvchi so'z edi bu. O'sha vaqtda paydo bo'lgan, endi modern yangi hozir ham yangi deb olish mumkin, yo'q. Bu o'sha vaqtda paydo bo'lgan shu ultraizm, dadaizm, imajinizm, futurizm singari turli xil adabiy oqimlar paydo bo'lganda, bularning asosiy maqsadi nima edi? Bular fikrni, yangicha fikrlash orqali qanaqadir dunyoni o'zgartiramiz juda katta iddao bilan chiqqandi maydonga. Hatto sotsialistik realizm ham shu bir bo'lagi deb qarash mumkin. Bu yangicha adabiyot yaratamiz boshqa deydi. Mana shunaqani bilan paydo bo'lganda, bu ma'lum bir bosqichga kelib, keyin postmodernizmga aylandi. Mana shu 20-asrning ikkinchi yarmidan boshlab. Endi qaysidir ma'noda postmodernizm endi bu hayotga istehzo bilan qaraydi. Ilgarigidagi katta iddaolar bilan emas, ko'proq mana bu uslub nuqtai nazaridan uni qilib, buni o'zining ullari bor. Bir nima deydi, talablari, o'sha har xil terminlari, boshqonlari bor. Bu keyinchalik paydo bo'lib, mana shu qaysidir ma'noda bir modernizmdan keyin paydo bo'lgan turli bir oqimlar, masalan metamaterializm, metaforizm, boshqa har xil o'rinda paydo bo'ldi. Buni o'ziga yarasha o'nlari bor, har xil belgilari bor, o'ziga yarasha bir qanaqadir talablari bor, boshqalari bor. Eng qizig'i shundaki, bizda hozir bu hammasi yod bo'lib tuyulayotgan narsa g'arbda unchalik ajablanarli emas. Qaysi nuqtai nazardaki, albatta tushunish qiyin bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. U yerda umumiy tafakkur, badiiy tafakkur, falsafiy tafakkur kerak bo'lsa, mana shu musiqa, boshqa kerak bo'lsa arxitektura sohasida ham deyarli masalan bir yil 2 yil farq qilish mumkindir. Bular parallel rivojlandi. Shu uchun ularga mana shu ularni qaysidir ma'noda jamiyatning ehtiyojidan kelib chiqqan yangilanish deb qarash mumkin va ulardan emas, osmondan tushgan narsa emas. Bu hattoki falsafadan tashqari mana bu jamiyatning qurilishiga ham ta'sir qilayotgan narsalar. Bizda endi mana bu hozirgacha tanqidchilar boshqalar yotsirab qolayotgan sababi shundaki, modernizmga boshqasiga hali ham modernist deb yuribdi ko'pchilik o'zini, yozish shu yo'lda yozadiganlar va g'arb adabiyotining ta'sirida paydo bo'lgan. Keyin bu ijodkorlar boshqalar ijodkorlar umuman ular qaysidir bir oqimga qilib to'garakka boshqaga birlashgan emas.
keyin ularni manifesti ham yo'q. Birortasi mana masalan boyagida men ultraistman, dadaistman yoki bo'lmasa postmodernistman degan uni bilan chiqqan emas. Va bular bizning istaymizmi yo'qmi do'stlarimiz xafa bo'lmasin, unga tayyor emasman. Sababiki kim qayerdan ta'sirlangan bo'lsa, o'shaning ta'siridan qilyapti. Yozyapti. Ijod qilyapti va bu narsa adabiy tanqidchilarga, boshqalarga buni ildizlarini topishda, qayerdan ta'sirlanib boshqasini topishda muayyan qiyinchiliklar tug'diryapti. Mana shu natijasida har xil chalkash fikrlar jamiyatda paydo bo'lyapti. Shuning uchun agar mana tarixga ozroq qaraydigan bo'lsak, 30-yillarda mana bu Qizil qalam degan to'garak bo'lgan, Chig'atoy gurungi degan to'garak bo'lgan. Mana shu to'garaklar keyinchalik yozuvchilar uyushmasi tashkil bo'lgandan keyin hammani o'sha boyagi Stalin donos bilan hamma narsa nazoratda bo'lish kerak, hamma shu boyagidek qolipdan chiqmay yozish kerak degan qaysidir bir qarashlar bilan juda ko'pchiligi masalan yo qamalib ketdi, yo otilib ketdi. O'shaniga ularning qolipiga sig'maganlar. Shu 30-yillar repressiyalar oldidan bu tashkilotda shu yo'q qilinib uyushma tashkil bo'lgandi va yozuvchilar uyushmasi va natijada mana shu har xil oqimlar, futuristlar bor edi, akmeistlar boshqalarni yo'q bo'lib kelishiga olib keldi. Albatta bu endi bu bilan adabiyot to'xtab qoldi, bular rivojlanmadi degan gap noto'g'ri. Bu qaysidir ma'noda aniga ko'chib o'tdi. Underground deydi, bir qanaqadir bir yer osti degan narsa bor, qana yashirin bir holatga ko'chib o'tdi. Lekin baribir ham xohlaysizmi yo'qmi mana shu har xil bir xil qolipga solishga urinishlar, hammani o'sha sotsialistik realizm bilan mezonlar bilan o'lchash qaysi adabiyotga juda yomon salbiy ta'sir ko'rsatdi. Bugun yangi she'rlarni o'rganishga tanqidchilarimizda, adabiyotshunoslarimizda biroz o'sha qiyinchilik tug'ilyapti deyapsiz. Sizni balki hazil, balki chin, balki bir e'tirof sifatida yosh shoir deb e'tirof etishlarining sababi ham shumi? Bu balki yosh shoir degan bu narsa qanaqadir yosh bilan qilinmasdir. Men hali ham bir eksperimentlar qilib yuribdimmi, demak hali ham yosh shoir bo'lsa kerak degan bir hali qarib nima deydi, bir yosh o'tib quyilmagan bo'lsa kerak degan qarash ham bo'lishi mumkin, bilmayman. Lekin men bir narsani ochiq aytmoqchimanki, bu masalan bu narsa menga ahamiyati yo'q shaxsan. Qanaqadir bir iddao boshqa emas. Sababiki odam qo'lidan kelgan narsani yozish kerak. Shu bilan birga shu yogi folklorda gapni aytganda shu qo'lidan kelmagan narsalarni yozishga intilib yashash kerak. Shunga harakat qilaverish kerak baribir. Lekin meni bir qat'iy bir tushuncham borki, agar modern deysizmi, boshqa narsa deysizmi, agar eplab yozilsa, o'zi ilgari o'sha boyagi chet ta'sir bilan hozirgi an'analarni bir-biriga chog'ishtirib, bir-biriga kelishtirib, agar shularni bir narsa kirita olsak, o'ylaymanki, bu o'zining natijasini berish kerak. Shuning uchun uni masalan postmodernizmni yoki boshqa bir oqimni boshqasini masalan men adabiyotni kelajagi 100% shunga intilish kerak deb qarashni fikrda yiroqman. Bu izlanishlar qilib, haligacha izlanishlar qilayotgan qalamkash sifatida mendan bu gapni eshitish paradoksal tuyulishi mumkin, lekin aslida ham shunaqa. Vaqt ko'rsatadi. Balki yangi oqimlar paydo bo'lishi mumkin, balki bir qanaqadir ma'lum vaqt o'tgandek adabiyotda qanaqadir bir inqilobiy o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozirdan turib bir narsani bu narsani bunday bo'ladi, bunday bo'ladi bashorat qilish o'ylaymanki, bu o'zini oqlamaydigan narsa. Shu o'zgacha uslubdagi she'rlardan eshitaylik. Mana bitta eksperiment tariqasida ham yozilgan. Juda ko'p she'rlarni qarasangiz, o'sha o'zimizda masalan oldingi 3 qatori qofiyalanib, keyingi 4-qatori takror bo'lib keladigan she'rlar bor, boshqa bor. Verli bir she'rda mana shunaqa bo'lsa, bir naqoratga o'xshagan bir narsa bo'lsa, qanday bo'lar ekan degan urinishga harakat qilganim, shuni o'qib bersam sizlarga. Malol va majol. Qushlar uchib ketdi janubga, qurqurlashib, vido turkularini ayta. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. Yulduzlar to'kildi samoga, so'z bo'lib porladi har bitta yulduz, lekin she'r bo'lmadi. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. So'zlarni sindirib, qadrsizlantirib, daraxtlardan to'kdi tiramoq, yaproqlar qilib terib olmading. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. Xazollagan, yomonlagan kuzning ustidan armonini yomg'ir qilib eladi osmon, loylarga qorildi kuygular. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. Tushlaringni yorar tuyg'ular, o'kinchlar istami og'ir keladi, ko'ngil yarolariga malham yo'qturur. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. Kuz ham asta qadamini tortib borar kunlardan, ortib borar she'rsizlik yuki. Maloling ne edi? Majoling bo'lmadi yozmoqqa. Qaysidir ma'noda g'arbga taqlid qilib yozadi dedi, yo'q.
Bu yerda shu birinchidan o'zbekcha yozilayotgandan keyin o'zbekcha ifoda usullarini, an'anaviy o'sha folklordagi bo'ladimi, mumtoz adabiyotdagi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, mana shu odamlarning qulog'iga singib qolgan, man xalqni xotirasidagi mana iboradir, maqoldir, boshqalarini o'ynatib, mana shunga kiritish yoki bo'lmasa an'anaviy she'r usullarini yangicha talqinda bir nima qilish, yozishga urinib ko'rish, o'ylaymanki, bu she'rni deymizmi, adabiyotni chegaralarini kengaytirmas, lekin hech bo'lmasa o'quvchiga mana shunday yozmaslik kerak ekan degan tushunchani bersa ham she'r o'zining vazifasini o'tagan bo'ladi. Lekin bugun o'sha yangicha uslubda yozyapman, men modern she'r yozyapman deb o'sha rebus shaklda xohlagan shaklda yozadiganlar ham uchrab turibdi-da, bu e'tiroz bildirsangiz bu modern she'r sen tushunmaysan degan bir iddaoni qilish holatlari ham uchrab turibdi-da. Yo, menga aytgan bir shoir do'stimiz, meni O'zbekiston hech kim tanqid qila olmaydi. Men qilib berishim mumkin. Endi baribir odamda xohlaysizmi yo'qmi, bu odam o'zining egosini, o'zini qanaqadir menini ko'rsatishga har doim urinib yashaydi. Birov dang'illama uy quradi, birov shu to'y qiladi, yana birov moshil bilan ko'rsatmoqchi bo'ladi, yana birov qo'shiq aytib ko'rsatmoqchi bo'ladi. Bu tabiiy narsa. Lekin bizda shakllangan bir odob, axloq doirasida bo'lish kerak emasmi? Endi bu afsuski hozirgi sharoitda, hozirgi kunda men bu she'riyatning hozirgi ahvolida mana izlanishlar, eksperimentlarni aytyapman men. Ommalashmayotganida men bizni shu balki menidir, balki o'sha do'stlarimizdir aybini ham tan olish kerak bor. Sababiki bunday yozaman men. Men bunaqa bir qoyil qilib qo'ydim, sen tushunmaysan, odamlar tushunmaydigan tilda yozaman degan gap qana iddao bor-da. Endi bir do'stimiz aytganda, ilmni ham kibr bo'ladi degan. Shu she'rni ham kibri bor shekilli-da. Bu yaxshimi? Yo'q. Bu uni foyda keltiradigan narsa emas. Bu modernmi yoki bo'lmasa an'anaviy yo'l boshqasi eplab yozsa, o'quvchiga ma'qul bo'lsa. Endi san'at aslida shu bo'lsa kerak. So'z san'ati aslida mana shu mana o'quvchiga ma'qulligi boshqa shu eplab yozishda bo'lsa kerak. Bugun o'sha o'zimizni barmoq vazni deb olaylik. Qofiyalanishda 3 ta qator bitta qofiya, keyin 4-qator bo'ladi yoki 1-3-qatorlar, 2-4-qatorlar qofiya bo'lib, o'sha bir shaklda bo'g'inlar tengligi, ana shunday bo'g'inlar teng bo'lsa, shunday qofiyalangan bo'lsa, shuni she'r deb e'lon qilayotganlar ham bor. Qarasangiz qofiya bor, bo'g'inlar tengligi bor, barmoq vazniga to'g'ri keladi. Shuni ham she'r deb e'lon qiladiganlar, iddio qilayotganlar. Aslida she'r nima o'zi? Aslida she'r texnikasi degan narsa kerakmi o'zi? Albatta kerak. Uni bo'lish kerak. Qolipga solib qo'ymaydi. Ma'lum bir yo'q, qolip bo'lgani yaxshi, lekin shu qolipning ichida ham shu san'atni ko'rsata bilishlar kerak-da. Men bekorga aytmadim boyaga shu postmodernizmni ilohiylashtirish kerak emas yoki modernizmni ilohiylashtirish kerak emas. U adabiyotning kelajagi bo'lmasligi ham mumkin. Mana shu jahon adabiyotiga ham qarasangiz, tajribalarda juda kam buni bor. O'sha postmodernda yozyapman deydiganni ham bir sizga ma'qul bo'ladigan nihoyatda kam. Shu kitoblarni o'qib o'rganda keyin bir sekin-sekin odam didi shakllanib boshqa qilib boradi-da. Bu kam. Endi men she'rga baho berayotganda aytardimki, bu qofiyali she'r, bu qofiyasiz she'r, bu g'azalda yozilgan degan o'shanadan masalan boyagi shakliga qarab unaga baho bersa yiroqman. Agar shuni eplagan bo'lsa, agar shu boyagi Rauf Parfining she'rlaridagidek, rahmatli Abdulla Oripovning she'rlaridagidek, agar shakl bilinmay ketsa, mana uni men haqiqiy she'r nimaligini shu birinchi marta rahmatli Abdulla akani o'zida ko'rganman. Yigitlar maktubini bitganda qondan deb boshlanadi-yu. Kelinlar firoqda chekkanda yo'q, uning ham panoh qaytmadi jangdan, 19 yoshida beva qoldi. Bu qaysi bo'g'inda yozilgan, barmoqmi, g'azalmi qarab o'tirmaysiz-da. Mana shu eplab yozish mana shu bo'lsa kerak. O'shani shakli bilinmay ketsa, nima uchun masalan boyagida shu boyagi turksib yo'llarida ham bo'lsa sen emasligini qabul qilamiz-ku. Hozirgi modern she'riyat kelgan vaqtida, modern hozirgi zamonaviy she'riyat kelgan vaqtida aytamizki, bu bo'ladi, bo'lmaydi, bizga begona deb aytamiz. Bir narsaga ikki xil qarash emasmi? Adabiyot fanini o'qitishda mana shu haqiqiy she'r qanaqa ekanini o'quvchiga ko'rsatib berish nuqtai nazaridan juda katta kamchilik borligi.
Biz targ'ib qilishimiz kerak. Bu birinchidan o'sha emas, ijodkorlarning o'zini ham aybi. O'zini she'rini targ'ib qilish kerak. Nima uchun masalan boyagi turk o'quvchisi Nozim Hikmatning she'rlarini soatlab o'qishi mumkin sarbastdagi she'rlarni. Nima uchun amerikalik o'sha o'quvchi Walt Whitmanning she'rlarini soatlab o'qishi mumkin edi. Yoddan o'qishi mumkin. Va buni boyagi she'riyatning klassik namunasi deb aytish mumkin. Vaholanki o'sha an'anaviy yo'lda yozganlar ham ko'p edilarda. Minglab ko'p shoirlar bor an'anaviy yo'lda yozadigan va qoyillatib qo'ygan. Lekin shularning qatorida o'sha boyagi Walt Whitmanning verliberlari ham turadi. Adabiyotshunosligimiz ham, shu darsliklarda ham, boshqada ham haqiqiy she'r nima ekanligi yoki bo'lmasa mana bu she'rning kamchiliklari nima ekanligi uni ko'rsatish kerak. O'sha siz aytayotgan hozir modernistman deganda so'zbozlik ham bor, ifodalar ham boshqalar ham, lekin buni tushunmay endi o'zini oqlamoqchi bo'lib, bu mutlaqo noto'g'ri. Darsliklarda shu narsa tahlil qilinishi kerak va o'quvchining ko'zini ochib, bu bunaqa haqiqiy she'r qanaqa ekanligini ko'rsatib berish kerak. Adabiyot gazetalarini anosiga yo jurnallarda, adabiy jurnallarda birinchi betlariga shunaqa shirliq vatan haqidagi she'rlar berilsa. Darsliklar shunisi targ'ib qilib, o'quvchi qachon uni qiladi? Men aytayapman, mana men o'zim bolaligimdan she'riyatga qiziqib yurgan bo'lsam, shu taxminan bir 7-8 da o'qirdim mana shu Abdulla Oripov she'rini o'qigan vaqtida. Uni u vaqtda Abdulla Oripov degan shoir borligini ham bilmasdim men. 60-yillarda chiqqan bo'lsa, demak bizning qishlog'imizga shu adabiyot bir 10 yil kechikib kirib borganda. Mana shunda bu yurakka jiz etib tegdimi? Aniqaga mana she'r boshqacha bo'lar ekan-ku. Biz qanaqa deklarativ she'rlarni va Lenin bobomga rahmat degan she'rlarni yodlab yurgan vaqtimizda men bu ham she'r bor ekan degan tushuncha kelganmizda. Bu adabiyot darsliklarida o'rgangan narsa emas. Bir odam, bir yigit menga o'qib bergani uchun men shundan ta'sirlanib shu xulosaga kelgandim. Vaholanki o'sha vaqtda Abdulla aka she'rlari mashhur, shuniki darslikka kiritsa bo'lardik. Biz darslikdan o'qib shuni o'rgansak bo'lardik. Mana bu yerdan boyagi o'sha ruscha va inglizcha double standard deydi va ikki tomonlama qarash borda, ikki xil qarash borda. Bir narsani gapiramiz, lekin hayotning haqiqati boshqacha bo'lib chiqadi. Imlo lug'atidagi yolg'izlik, arus kabi bir rustamlaka, qishki daraxt kabi holsizlik, she'rsizlikday taqir mamlakatdi. Nigohingda sassiz bir tovush, nafrat kabi zamharir chilla, modern qofiyaday qovushi, poyma-poy va yirtiq bir millat. Mangulikday adoqsiz sabr, karvon kabi yeruchan fe'l, hush singari, aloq, jaloq tush, g'oya kabi o'tirik ta'bir, baxtsiz kabi saodatli el, ozod kabi tutqin bitta qushdi. Bugungi ijodiy uchrashuvimizga adabiyotga o'zini dadil qadamlari bilan kirib kelayotgan, kirib kelishga havasmand bo'lgan do'stlarimiz, yoshlar yig'ilishgan. Ularda ham fikrlari, savollari bor. Marhamat. Marhamat. Biz sizni shoir sifatida ham, publisist sifatida ham yaxshi bilamiz. Aytingchi, Nosir bilan shoirni publisistikasidagi bir farqli jihatlar sizga nimalarda ko'rinadi? Shoir uchun publisistika qanchalik kerak? Hayot qiziqda odamni parchalab yuboradi ba'zan. Yig'inchoq bo'lish uni qiyinroq. Endi bir she'rim bor, tun sochib yuborar odamni degan. Men hayotim shunaqa. Ba'zan publisist bo'lishga to'g'ri keladi, ba'zan boshqa tilda yozishga to'g'ri keladi, ba'zan ssenariylarga aralashib qolishga to'g'ri keladi. Umuman ijodni keling ijod demaylik, balandparvoz bo'lib ketadi, qalam tebratishni bir shakllari ko'p ekan. Albatta, yozuvchi boshqacharoq yondashish mumkin publisistikaga. Shoirniki farqlanishi mumkin undan. Publisistikasi. Menda publisistika yozganimda adabiyotning ta'sirini ko'p ko'rmaganman. Jurnalistika adabiyotdan odam boshqacha baribir. Adabiyotni qo'shavermaslik kerak degan bir aqida qarashim bor ediki, men she'r bilan publisistikani bir-biriga aralashtirmaslikka harakat qilaman. She'r yozayotganda shoir o'quvchini ayashi kerakmi? Yoki she'r oxirida keladigan yukkacha shoirni, umuman o'quvchini tayyorlab kelishi kerakmi? Yaxshi savol. Men o'ganda adabiyot, shu jumladan she'riyat ham uni tayyorgarlik hisobga olish kerakdir balki. Lekin shu bozorning bir qoidasi borki, iqtisodiyotni shu
talabga yarasha taklif deydi. Mana bo'lsa, shu ishlab chiqarayotgan biror tovarga, boshqaga talab bo'lsa, qiziqish bo'lsa, shunga yarasha yana ishlab chiqarish mumkin degan. Lekin adabiyotda buni teskarisi bo'lishi kerak. Siz o'quvchiga nimadir taklif qilasiz, o'quvchi uni qabul qiladimi, yo'qmi, emas, qiyin masala. Endi lekin qaysidir ma'noda o'quvchiga baribir tayyorgarligi bormi, yo'qmi, uni qilish kerak. Hisobga olish kerakdir. Lekin baribir men bilmadim, qaysidir ma'noda yozayotgan vaqtimda umuman o'quvchini ko'z oldimga keltirmayman. O'zimni balki bu subyektiv qarashdir, balki bu noto'g'ridir, lekin o'zimni fikrim bo'yicha to'g'ri deb hisoblaydigan narsani. Balki o'sha shu uchun balki ommalashmayotgandir, balki shu uchun o'sha o'quvchisi kamdir, lekin bu masalan meni bir o'ylantiradigan muammo emas. Sababiki men o'zim to'g'ri degan narsa, to'g'ri deb hisoblagan narsani yozyapman va atrofdagi o'sha jahon adabiyotida, jahon shariatidagi qilinayotgan tajribada boshqalarga qarab, kuzatib, buni qilamanki, demak, nimadir qilish harakat qilyapman har qalay. Sizda an'anaviylik na boshida bo'lgan, na oxirida. Va bizning o'zbek she'riyatida shunaqa gap bor, har bir shoir 40 yoshga yetgach va undan o'tgandan keyin Navoiyga, ya'ni o'sha eski mumtoz adabiyotga qaytadi deyshadi. Nega shu hodisa sizda, aynan sizda ro'y bermayapti? Endi menda boshida taqlid ko'proq edi. Mana shu yo'nalishdagi joylarga o'shaning uchun juda ko'p narsani yoqib tashlashga to'g'ri kelgan. Ulardan foydalanish, o'sha bu kitobni masalan 2 tomli qilib chiqarish mumkindan qilib boshqa qilib, lekin shoirni o'rtada o'zligi turgan vaqtida uni qalamkashni bu bo'lish tabiiy. Men hali ham haligacha mana emas, an'ana o'zimni qanaqadir ko'plar modernist emasman deb hisoblayman. Izlanayotgan bir sifatida men an'anaviy yo'lda ham yozib kelaman. Bu menga begona emas va mana shu yangi izlanishlarni boshqalarni an'anaviy o'sha barmoqni yo'llarini egallab bo'lgandan keyin bunga kirishganman. Bu undan bilmaslikdan emas, tilning qonun qoidalarini, boshqa shariatning qonun qoidalarini hamma o'zim filolog bo'lganim uchun hamma pasbalandini bilgandan keyin qilganman va buni qaysidir ma'noda bir bilib turib qilingan ish bu. Tavakkal qilib kel, mana shu yo'lda yurib ko'raychi, balki mana bo'larmikan, bir naf chiqarmikan degan emas, buni bilgan holda, o'rischa aytganda осознанный deydi, o'shani mana shu yo'lga kirishdan oldin men bilib uni qilganman. Buni ommalashmasligini ham bilganman. Buni ertaga o'sha o'quvchisi kam bo'lishini ham bilganman. Populizmga yo'l bo'lmasligini ham bilganman. Bu tabiiy deb qarayman bu narsa. Uni bizning she'rlarimizda juda ko'p narsa borki, qofiya ergashtirib ketib qoladi. Ba'zan ohang, qofiya yopib ketadigan joylarda juda katta ular bor turadi. Mana oraliq bo'sh joylar qolib ketadi. Unaga bir-biriga bog'lanmay qoladi. Qofiya ohang bog'lab ketadigan joyda turoq boshqasi bog'lanmay qolgan joylari ko'p she'rlar. Mana shu narsani baribir aql ishlatmasangiz, uni qanaqadir she'rning strukturasi, she'rning tuzilmasi mukammal bo'lishi uchun mayda qofiyani o'zi yetarli emas. Biri bog'dan, biri tog'dan bo'lib qolmasligi kerak she'r. Shu nuqtai nazardan qaraganda an'anaviy she'riyatimizda juda ko'p o'rinlar emas. O'rinlar, jihatlar borki, bir qanaqadir oddiy mantiq ipiga tizish qiyin bo'ladi o'shani, she'rni. Juda katta kamchilik mana shundan. Shuning uchun men aqlni ham ishlatish kerak deb o'ylayman. Kerak bo'lsa, unda ham bir har qanday shoirga uni bir verli birda yozdirib ko'rish kerak. Sababi qofiya, turoq, boshqa juda faolda odamni ergashtirib ketib qoladi. Baga vayron deb ishlatganingizdagi ayronni ishlatsammikin, endi mana shu degan tushuncha menda turadi, shunga qarab fikr keladi. Verli birda yozib ko'rgan odamda bu imkoniyat bo'lmaydi. Qofiya boshqasi bo'lmagandan keyin albatta, lekin she'rning ichki ritmikasi bo'lishi shart. Hatto prozada ham ritmika bo'lishi shart. Badiiy asarni asar qiladigan, uni butun narsa qiladigan narsa uni ichki ritmikasi. Mana shu bo'lmasligi mumkin emas. Mana shu uni verli birda, men shaxsan o'zim tajribamda ko'radigan bo'lsak, mana shu verli birda unga ta'siri. Ana qilasizki, bunisi qanaqa bo'lar ekan? Shunda mana shu yerda fikr uzilib qolmasmikan? Fikrda izchilligini ta'minlab beradi. Mana shu o'zingizga mana shuni talab qilib olasiz. Biror joyda masalan barmoq o'zini o'zi o'tab bo'ldi, barmoq kerak emas degan, hattoki postmodernizm deb aytayapman-ku, emas bu. Bu bizda nima deydi, emas, kelajagimiz deb qarash kerak emas. Undan bir qanaqadir fetish yasash kerak emas, ilohiylashtirish kerak emas. Bu jarayon o'zi ko'rsatadi, olib chiqadi. Lekin
mana shu modernizmni paydo bo'lishiga sabab bo'lgan bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. O'sha men buni diplom ishimda maxsus shug'ullanganman. Bitirayotganda bu fransuz adabiyotida nima uchun birinchi modernizm paydo bo'ldi? Buni paydo bo'lishiga sabab bo'lgan narsa qofiyani krizisi edi. Qofiyani krizisi sababi nima? Xuddi o'zbek tilida o'xshagan fransuz tilida ham urg'u oxiri bo'g'inga tushadi. Uni oxirgi bo'g'inga tushgandan keyin bu qaysidir ma'noda boyagi o'quvchini majbur qiladi nonga jonni qofiya qilishdi. Shahidlar xiyobonida tong otib kelmoqda. Bu yerda tong yorishmas, faqat otadi. Otayotgan tong tunning zulmatidan teleminora yo'nar. Haykaltaroshday daraxtlarni yasab tashlar birma-bir qator va qush yasab shahidlarning arvohidan daraxtlarga qo'yib yuborar. Chirqillatar qushchalarni ular tongni, quyoshni uyg'otar. Tayyor bo'lgan olamga quyosh enib kelar teleminora va daraxtlar uchidan tik bo'suvdan yuzini chayib olmoqqa. Oktyabr ham oyoqlamoqda. 2 oy bor yil tugashiga. Shoxlar bir-bir tayoqlanmoqda. Shamol bog'da xazon tashigan. Ko'rsichqonga o'xshaydi shamol. G'amlab olar xazonni qishga. Tugab borar kuz ham yil tamom. Istiroblar tushadi ishga. Shamol to'zg'itgulik yoz sichqon. Uyasiga tashib ketgulik yozilmabdi. Bir satr ishon. Yoki tutantiriq yetgulik kuzgi yomg'irlardan junjikkan bir do'st uchun gulxan yoqmoqqa. Garchi havo ochiq kun chiqqan qo'r beradi na do'st na boqqa. She'r yozgisi kelar odamning to'yib kun qatorasi. Gursillaydi yurak qadami lekin ko'rinmaydi qorasi. Bir manzilning bo'lmaydi qoyim. Hamma narsa sarg'aygan xazon. Kuz tongida qanoti shoyi. Zog'lar tinmay aytadi azon. Biz azonning qorasi yo'qdir. Mo'ljal tortib borgani shaxtam. Na och uning rangi na to'xtir. Terib olinmagan paxtaday yo butaga ilingan mezon kabi elas ko'rinar. Chirtevarak birday barg rezon qorayadi faqat bo'rilar. Xazollaydi daraxtlar asta. Qaynoq ranglar ulashar hayot. To'kilmoqqa chog'langan xasta. Yaproqlarga intiho ayon. Moviy rangdan ayrilar samo. Endi ranglar bog'ni to'ldirar. Adolatni bilar tiramoq. Har yaproqni go'zal o'ldirardi. Bugun yoshlar orasida masalan bir yonib chiqib chiroyli yozib nasrdami, nazmdami yoki nazmni qaysidir uslublaridami yonib chiqib keyin ko'rinmay ketayotgan yoshlar bor. Bu tabiiy jarayonmi? Bu ijobiymi? O'sha ko'rinmay ketayotgani keyingi adabiyot kim yozadi deb so'rashimiz mumkin yoki keyingi adabiyotga qoladiganlar mana shunaqa ajralib qoladimi yoki o'sha bor iste'dod bir ko'rinmay ketgandan keyin yana qaytib chiqadimi, yana qaynab chiqadimi? Bu avvalan bo'lganmi? Nima deysiz? Bu juda og'riqli savol, og'riqli masala. Endi juda ko'pchilik o'sha yozmay ketishini boshqasi sababi o'sha hayotdagi moddiy qiyinchiliklar bilan, hayotdagi o'sha qanaqadir shaxsiy hayotini yo'lga qo'yib olishdagi muammolar bilan bog'liq bo'lsa kerak emas. Endi kim biladi deysiz, balki bu ham bir yomon ta'sir qilayotgandir. O'sha hozirgi qaysi bir vaqtinchalikdir, balki qiyinchiliklar. Lekin men o'zini adabiyotga, o'zini bir ijodga bag'ishlagan odam qaysidir nima qilib bo'lsa ham baribir yorib chiqishi kerak, yorib chiqadi. Iste'dodligi mana shu bo'lsa kerak. Men o'zimni sendan izladim, izlash azobining totlari. Topolmaslik singari qadim, men senga sochildim tarixday. Men sendan teraman o'zimni, bittalab o'zimni teraman. Senchi mendan yig'asan kimni? Men senga kimlarni beraman? Sendan o'zni topmoqlik o'yi yuragimga solar vahima. Izlam o'yin, gizlanmoq o'yin. Rahmon rahm etmas oxima. Rahmi kelgan yolg'iz senmikan? Menga izlam imkonin bergan. O'zini topolmagan menmikan? O'z o'rniga malomat dergan. Men o'zimni qildim malomat. Senga kuduratdan asrasin. Sendan kelar har neki omad. Mendan omadsizligim nasib. Yo'qotmoqning muqarrarligi. Tengdir topmoq ehtimoliga. Omonat dunyoda borliging.
abadiydir yo'qliging nega unda nega sendan izladim men o'zimni qonimga tashna imkonlandim imkonsizlandim goh intiqib gohida qaqshab kimni olib ketdi bu fano senimi sendagi meni yo menmi senmi aytchi kim qani qaysimizda adashdi dunyo sen kim bo'lib menga qaytarsan men qaytarman senga sen tomon yoxud menga kimligingni aytarsan mashrabmisan yo bozor oxund bu yo'llar sarg'ardi kelmassan men o'zimni bunchalar kutdim qanchalar kutganim bilmassan qancha izlamlar o'tdi seni izlamadim izladim sendan men o'zimni tinimsiz topmadim bo'zladim muzladim ko'zlarimda qasrlaydi muz na topmoqlik bo'lar mustajob na topmaslik nasib etadi izlayotgan kimarsang ajab izlamasang qayga ketadi topmoq uchun izlamasliging izlash uchun topmog'ing darkor bu tuyg'ular naqadar chigil har chigili bir sirtmoq arqon men o'zimni senda suyarman goho topib goho topmayin seni topganimdan kuyarman kuyodirman topmagan sayin men o'zimni sendan izladim rahmat yoshlarga bugun bir avlod sifatida shakllanishi uchun o'sha 25 yillik tanaffus deb aytingiz ana shunday tanaffus bo'lmasligi uchun bir birini targ'ib qilishi uchun nimalar qilish kerak? endi men har doim yoshlarga bir narsa maslahat berishga o'zimni tiyaman sababki haqiqiy ijodkor haqiqiy o'sha iste'dod o'zini yo'lini o'zi topib oladi o'zi xulosani ham o'zi chiqaradi o'zi shu balki yiqilar toyinar lekin joyidan turib ust boshini qoqib yana yo'lda davom etaveradi odamga maslahat berish bilan uni yozdirib bo'lmaydi uni o'zini qobiliyati bo'lsa o'zini qo'lida bo'lsa baribir topib ketadi bir biri bilan men falonchidan kammi yozaman shu roman yozibdi bu dilogiya trilogiya yozaman deydigan odamda qanaqadir bo'lsa g'ujur bo'lsa g'ayrat bo'lsa va shuni harakatlanishga intilsa mana bu qanaqadir bir ijodiy musobaqa bo'ladigan joydagina bir yaxshi talantlar yaxshi iste'dodlar yaxshi asarlar paydo bo'ladi men shuni tarafdoriman keyin bir birini qo'llab qanaqadir yoshlar o'zini ehtiyojlari bilan qanaqadir guruh nima deydi bir endi guruh deb bo'lmas to'garaklarga biriksa boshqa qilsa mana shuda bir biriga yozib berganini o'qib buni qiladigan bo'lsa o'ylaymanki albatta uni bo'ladi bu bir umidsiz joyda emasmiz onimiz bor harakatlar bor qilinyapti yaxshi she'rlar ko'ryapti shunaqa bir zo'r she'rlarni o'qiyapmanki yoshlar orasida bu albatta kelajakda katta dostonlarga bir butun dunyoga ko'rsatishga ko'z qilishga arziydigan bir asarlarga aylanishi kerak men shundan juda umidvorman har kim o'zini tayyorgarligidan qanaqadir bir ijodiy prinsiplardan kelib turib buni yondashishi mumkin fikrini aytishi mumkin bu bo'lmasligi kerak sizga hech qachon masalan bir odamni fikri siz uchun hukm bo'lmasligi kerak va uni hukm emasligini isbotlashga harakat qilib yashashingiz kerak sen unaqa qilsan men bunaqa qilsam sen unaqa fikr bilasan meni fikrim bunaqa deydigan bo'lish kerak doim mana shu odamni ichida mana shu egoizm har doim turishi kerak Fikrlaringiz, mulohazalaringiz, yangi she'rlaringiz va tashrifingiz uchun rahmat. Bugungi ijodiy uchrashuvimizning mehmoni shoir Faxriyor bo'ldi. Xush kelibsiz.